alaykum qadrli teletomoshabinlar. Onalik akademiyasi ijodkorlari nomidan bugungi bayram xalqaro bolalarni himoya qilish kuni bilan barcha bolajonlarimizni tabriklayman. Qadrli ota-onalar, farzandingizni bayram bilan qutlashni unutmadingizmi? Menimcha, ular uchun eng katta sovg'a mehr, e'tibor va birgalikda ko'proq vaqt o'tkazish bo'lsa kerak. Bugun mana shunday muhabbatli va eng muhimi bola rivojlanishi uchun foydali bo'lgan sovg'ani qanday taqdim etishni mutaxassis yordamida bilib olamiz. Demak, oila markazi eksperti Feruza Akromovaning bu boradagi fikrlarini tinglaymiz. Bolalar bizni eng katta boyligimiz hisoblanadi. Chunki har bir oilada tug'ilgan bola shu oilaga quvonch ham keladi, baxt ham keladi va shu oilani yana ham jipslashtirishga o'zining hissasini qo'shadi. Lekin farzandimizni gohida tili chiqqan mahalida, gohida o'ynab yurgan mahalida uni fazilatlari haqida, uni ma'naviyati haqida, uni yurish-turishi haqida biz baholay olmaymiz. Ko'pincha ota-onalar farzandlariga qaraganda har doim ham bolani yaxshi deb qabul qilishadi. Lekin unga singayotgan xulq-atvor xususiyatlarini, undagi o'sha yuzaga kelayotgan fazilatlarni hammamiz ham ko'pincha bilmaymiz. Bugungi suhbatimizda biz aynan farzandlarimizda yaxshi fazilatlarni qanday qilib shakllantiriladi? Qanday qilsak farzandimiz keyinchalik katta bo'lgandan keyin, keyinchalik jamiyatga to'laqonli fuqaro bo'lib kirgandan keyin bizni yuzimizni yorug' qiladigan, yuzimizni yorug' qiladigan, bizni go'yoki oyna sifatida boshqalarga bizni ko'rsatadigan aynan g'ururimizga aylanishi masalasi muhimdir. Bolani tili chiqqandan keyin eng katta ish bo'ladi, ya'ni uni bitta faoliyati bor. U o'yin faoliyati bilan mashg'ul bo'ladi. Psixologiyada har bir inson o'z faoliyati bilan mashg'ul bo'lar ekan, nimalandir boy beradi, nimalandir o'zlashtiradi. Keling, mana shu o'yin faoliyati orqali nimalarni biz o'g'il bolalarimizga singdirishimiz, farzandlarimiz qiz bola bo'lsa, o'yin faoliyati orqali nimalar ularda tarkib topishi haqida suhbatlashamiz. Gap shundaki, insonning o'yin faoliyati uni atrofdagi olamga moslashishga olib keladi. Birinchi galda bola o'yin faoliyati orqali o'zini tengdoshlari ichida o'zini ko'ra boshlaydi. Bu o'g'il bola bo'ladimi, qiz bola bo'ladimi, farqi yo'q. Shunday ekan, biz o'sha o'yin faoliyati uni ijtimoiylashuviga, tengdoshlari ichiga kirishiga katta qadam ekanligini bilishimiz kerak. Shuning uchun ham kattalarimiz bolani o'yin faoliyatini mazmunli bo'lishiga yordam berishimiz kerak. Unda shu o'yin orqali, agarda o'g'il bola bo'lsa, harakati orqali chaqqonlik elementlarimi yoki kuch elementlarimi yoki bunda aql elementlari yuzaga kelayotganini bilishimiz kerak. Bolaning tili chiqib, o'zi mustaqil harakat qila boshlar ekan, yangi bosqich o'yin jarayoniga o'tiladi. O'yinlar bolaning aqliy va jismoniy kamolotida ta'lim va tarbiyaning muhim halqasi bo'lib hisoblanadi. O'yinlar yosh avlodni mehnatsevarlik, uddaburonlik ruhida tarbiyalashga ham xizmat qiladi. Shuni unutmangki, aziz ota-onalar, o'yinlar orqali farzandlaringizning qobiliyatini yuzaga chiqarishingiz mumkin. Masalan, farzandimizni shashka yoki shaxmatga juda ham berilsa, u holda unda aqliy faoliyat bo'ladi. Demak, u ko'proq fikrlashiga to'g'ri keladi. Lekin agarda qo'liga to'p olib, harakat elementlari unga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, demak, bunda jismoniy quvvatini yana ham oshiradigan o'sha hislatlar, o'zida esa shijoatkorlik yuzaga keladi. Ota-onalarimizni bitta shu borada gohida o'yinchoqlarni xarid qilishida ham bolaning psixologiyasi o'zgarishini ham inobatga olishlari kerak. Bola ma'lum bir yoshda harakatli o'yinlarni, ma'lum bir yoshda o'zini hayotiga tajovuz qiladigan yoki hayotim salomatligiga xalaqit beradigan o'yinchoqlarni biz xarid qilmasligimiz kerak. Dunyo psixologiyasida ham va amaliyotda ham ko'ringan narsa shundan iboratki, bolalarimizga olib beradigan mablag'imiz evaziga, pullarimiz evaziga olib beradigan o'yinchoqlarimiz ham ularni rivojlanishiga, ularni hayotiga xavf tug'dirmasligiga biz harakat qilishimiz kerak. Masalan, aytaylikki, hali bola kichkina bo'lgan paytda hatto qo'liga beradigan yumshoq o'yinchoqlar ham uni og'ziga borganda unga ziyon yetkazmasligi kerak. Uni og'iz bo'shlig'ida turli mikroblarni kirishiga o'sha yordam bermasligi kerak. Shuning uchun buni ham inobatga olish kerak. Ya'ni o'yinchoqlarni muntazam ravishda vaqti-vaqtida bola
o'yinchoqlar qo'liga olgandan keyin uni yuvish imkoniyati yuzaga kelishi kerak. Ana shuning uchun ham o'yinchoqlarni ishlab chiqaradigan o'sha ishlab chiqaruvchilarga shu o'rinda siz o'zingizni farzandingizni ham kasal bo'lmasligini istasangiz, sizni qo'shningizni, sizni yaqinlaringizni farzandi ham sog'-salomat bo'lishini istasangiz, o'yinchoqlarni o'sha industriyasiga, ya'ni o'yinchoqlarni ishlab chiqarishga jiddiy yondashing deb aytgan bo'lardim. Chunki farzandlarimizga ko'rsatayotgan e'tiborimiz ularni salomatligi uchun, topayotgan pullarimizni salomatligi uchun o'sha ketqashishga emas, uni aynan yaxshi fazilatlarni rivojlanishiga yordam berish kerak. Shu bilan barobarda aytamanki, demak, hadi bir xil o'yinchoqlarni emas, balki o'yin faoliyatida bolada o'zgaruvchanlik bor. Qarangda, bolaga agarda turli tuman o'yinchoqlarni qo'yib qo'ysangiz, o'ziga sevganini oladi. Lekin shu sevgan o'yinchog'i orqali ham kelgusida qaysi kasbga vakil bo'lishi mumkin, qaysi kasbni egallashi mumkinligini ham bilishingiz mumkin. Jahon tajribasida mana shu kitobimizda, mana shu hozir qo'limda Baxtli bola ma'naviyati degan kitob bor. Jahon tajribasidagi ayrim shu tajribadan aytib beradigan bo'lsam, Yaponiyada, Koreyada bolalarni oldiga o'yinchoqlarni hammasini yoyib qo'yishadi, bolani ixtiyoriga topshirishadi. Qani, u qaysinisini borib olar ekan deb. Demak, bola borib tanlagan o'yinchoq keyinchalik hatto uni faoliyatiga ham o'sha ta'sir ko'rsatishi mumkin ekan. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, pala partish emas, balki aql bilan, ilm bilan va yaxshi yondashuv bilan shu farzandlarimizga o'yinchoqlar berishimiz kerakki, u ham salomatligini, ham o'zini aqliy, axloqiy jihatdan, ma'naviy jihatdan yuksaltirsin. Bilasizki, dunyoning eng katta boyligi ham, oilaning eng katta boyligi ham, mamlakatning eng katta boyligi ham bu salomatli bolalar va sog'lom bolalar. Sog'lom bolalarning tani sog'lomligi bilan barobarida ruhiyati ham sog'lom bo'lishi kerak. Ya'ni psixologiyasi. Psixologiyada shunaqangi qonuniyat borki, insonda har kuni, har yili siz bolangizga tarbiyasiga agar e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, uni tarbiyasida biror bir yaxshi xislatni, fazilatni shakllantirsangiz, bilib qo'yingki, bir yilda shakllantirilgan bu fazilatlar kelasi hayotida, bundan 15 yildan keyin bo'ladigan hayotiga 7% dan to 11% ga yaxshiliklarni olib kelishga xizmat qilar ekan. Ya'ni uni o'zini o'zi boshqarishiga olib ketar ekan. O'zini o'zi boshqarilgan bola esa bilib qo'yingki, har qanday oilada kelgusida shu oilani boshqaradigan yoki erkakka yoki oilani tutunini olib boradigan yaxshi bir kelinchakka aylanishi mumkin. Ana shuning uchun ham qizlarimizga ham o'yinchoqlar orqali o'yin faoliyati orqali, o'g'il bolalarimizga ham o'yin faoliyati va o'yinchoqlar orqali biz ko'p fazilatlarni singdiramiz. Afsuski, globallashuv sharoitida hozirgi paytda bizni ota-onalarni farzandlariga xarid qilayotgan o'yinchoqlari bu ma'lum bir darajada bolada agressivlikni, unda boshqalarga nisbatan o'sha husumatni yoki bo'lsa darg'azablikni yoki bo'lmasa faqat o'zim bo'laman qutbimlikni shakllantirishga qaratilgan shunaqangi o'yinchoqlarni o'zlari bilmasdan xarid qilishyapti. Masalan, bizning millatimizga xos bo'lmagan yoki hayotimizda yo'q bo'lgan, hayotimizda bo'lmagan personajlarga oid bo'lgan o'sha o'yinchoqlarni olib berishadi. Men juda ham ko'p kuzatdim psixolog sifatida o'zimni yaqin atrofimdagi farzandlarimda ham, nabiralarimda ham ko'rsatgan narsa shu bo'ldiki, o'sha haliga odam o'rgimchak. Shu hayotda bormi? Hayotda yo'q. Lekin uni o'sha shijoatiga bizni bolalarimizni havasi keladi yoki bo'lsa nabiralarimizni havasi keladi. Biz shu o'yinchoqni xarid qilayotgan paytimizda shu bolada nimani shakllantirishimiz kerak degan masalani qo'yilik. Nahot o'yinda davallada yoki bo'lsa o'sha baland-baland binolarga chiqib yursin. Bu orqali nimani ko'rsatadi degan savol qo'yamiz. Ana shuning uchun ham aziz ota-onalar, farzandingizga o'yinchoqni xarid qilayotgan paytingizda bilingki, unda yomon xislatlar ham, yomon xislatlar, yaxshi xislatlar ham shakllanishi mumkin. Har bitta bola yaxshi bo'lishni istaydi, lekin uni yaxshi yoki yomon bo'lishi u o'ziga emas, balki unga xarid qilinayotgan ota-onasi tomonidan xarid qilinayotgan o'yinchoqlarga ham bevosita bog'liq va ota-onasini unga o'rgatayotgan o'sha xatti-harakatlariga ham bevosita bog'liq. Bolaga necha martalar gapirganingizdan ko'ra bir marta ko'rsatib qo'ysangiz, u ko'proq shuni oladi. Shuning uchun ham o'yin faoliyatida ham, tarbiya degan jarayonda ham biz ota-onalarimizni o'zlari
farzandlariga aytgan gaplariga amal qilishlarini biz ko'pincha maslahat beramiz. Dunyo psixologiyasida farzandlar bilan bo'lgan munosabatda ha deb uni tergash yoki unga ha deb taqiqlar qo'yish unda insonlarga nisbatan, ota-onasiga nisbatan ham ichida norozilik hissini, ichida o'sha yoqtirmaslik hissini, ularni har bitta gaplarini, yaxshi gaplarini ham tanqid ostiga olishni shakllantirib qo'yish mumkin. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, ota-onalarimiz uchun chiqarilgan juda ham yaxshi bu kitoblar bor. Siz endi ota-onalik nashidasini surayotgan bo'lsangiz, azizlarim, siz qo'lingizga kitob olib, ilmdan yaxshi najot yo'q va bo'lmagay degan Al-Buxoriyning so'zlariga amal qilib, farzand tarbiyasi borasida ota-onalarga mo'ljallangan kitoblarni o'sha ishlatishingizni va ulardan ko'proq saboq olishingizni maslahat beramiz. Mana oila markazi tomonidan ham bizni olimlarimiz tomonidan yaratilgan bir qator kitoblar bor. Aynan farzand bilan o'zaro muloqotni qanaqa tashkil qilish kerak. O'ylayotgan bo'lsa o'yin faoliyatida, o'qishga shaylanayotgan bo'lsa o'qish faoliyatida, biror bir narsani sizga yordam berishga harakat qilayotgan bo'lsa yordam berish faoliyatida, ya'ni mehnat faoliyatida nimalarni singdirish mumkin? Shular haqida bemalol o'sha ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Siz agarda oila markazini saytlarini kuzatib borsangiz, biz muntazam ravishda shunaqangi qoidalarni, shunaqangi o'sha tamoyillarni biz kiritib boryapmizki, hammaga ham gohida kitobni olib o'qish har doim ham qanaqadir vaqtni ayash bo'ladi. Lekin sutkada, bir sutkada 24 soat vaqt bo'ladigan bo'lsa, farzandlarimizga ajratadigan vaqtimizdan sirayam o'zimizni to'g'lamasligimiz kerak. Qarangki, diqqat qiling, yangi tug'ilgan chaqaloq hali bog'chaga bormagan, maktabga bormaydi albatta, lekin 24 soat vaqti uni ota-onasidan biriga kechadi, ayniqsa onasi bilan. Bog'chaga yuborgan farzandimiz bog'chaga borib keladigan vaqtini ajratsangiz, u holda deyarli 18 soat vaqti siz bilan, ya'ni oila davrasida bo'ladi. Undan keyin esa sekin-astalik bilan bola maktabga chiqqandan keyin vaqt me'yorlari kamayib boradi. Tasavvur qiling, 17-18 yoshga chiqqandan keyin bolani oiladagi o'tkazadigan vaqti bilan haligi yuqoridagi taqqoslangan vaqt orasida katta tafovut bo'ladi. Shuning uchun ham biz bolamizni baxtli qilmoqchi ekanmiz, uni oila muhitida, oila tarbiyasida unga katta e'tibor berishimiz kerak. Uni o'qishiga ham, o'yiniga ham, muloqot jarayonida ham unga o'zimizni eng yaxshi fazilatlarimizni, xislatlarimizni ko'rsatsak, u holda bolani ko'rish orqali oladigan informatsiyasi so'z orqali oladigan axborotidan ko'ra kuchliroqdir. Shuning uchun ham aytishadiki, sen bolangga biror narsani 100 marta gapirma, undan ko'ra birgalikda biror bir narsani birgalikda bajarib tushuntirishga harakat qilib ko'rgin deyishadi. Ota-onadan oladigan eng katta ibrat bu albatta farzandlarga o'tadigan eng katta xususiyat ota-onaning ibrati orqali yaxshi fazilatlardir. Azizlar, biz judayam yaxshi bayramni nishonlayapmiz. Bu bayram dunyo miqyosida xalqaro bolalar kuni hisoblanadi. Bolalarimizni fe'l-atvori yaxshi bo'lsa, xatti-harakati yaxshi bo'lsa, ularni so'zi, muomalasi yaxshi bo'lsa, biz albatta g'ururlanamiz. Va men o'ylaymanki, ota-onalarimizni beradigan tarbiyasi tufayli farzand jamiyatga eng yaxshi inson bo'lib keladi. Va u kelgusida albatta bizni donishmand bobolarimiz aytgandek, xulq-atvori odamlarning yuzini yorug' qiladigan shaxs bo'ladi. Va hadislarimizda yozilgandek, yaxshilikni ravo ko'rib turib, o'zingizga nimani ravo ko'rsangiz, farzandingizga o'sha yaxshilikni ravo ko'rsangiz, men o'ylaymanki, farzandingizni to'g'ri yo'lga boshlagan bo'lasiz. Afsuski, bolani ortiqcha qo'pol munosabat bildirish, uni urish, unga tan jarohati yetkazish degan tushuncha ayrim oilalarda bu odat tusiga kirib qolgan. Va bu odat tusiga kirgan bola hayotda bumerang degan qonun bor. Ya'ni qanchalik o'zi zarba olsa, keyinchalik u tuzalgan oilasida ham, quradigan oilasida ham, kelgusida u ota bo'lganda ham yoki ona bo'lganda ham shu narsani o'zida zohir bo'lgani uchun, o'ziga singdirgani uchun boshqalarga ham xuddi shunaqa munosabatni bildira boshlaydi. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, butun dunyo miqyosida nishonlanayotgan bu bayram bolalarni baxtli qilishga, ularni shuhshodon qilishga, ularni hayotda eng yaxshi insonlar qilib tarbiyalanishiga albatta qadamdir. E'tibor qiling, bizni katta-katta o'sha dam olish maskanlarimiz,
bizni ko'ngil ochib, o'sha maskanlarimiz, hamma-hammasi bolalar uchun xizmat qiladi. Eng yaxshi amallar ham, eng yaxshi gaplar ham farzandlarimiz uchun. Bolajon kanalini olasizmi, Oilaviy kanalini olasizmi, O'zbekistonning televiziyasining turli kanallarida buni e'tirof etilganligi sababi, chunki biz keksaygan paytimizda shu farzandlarimiz bizni qanaqangi tarbiya ekan berganimizni bizni o'zimizga oyna qilib ko'rsatishadi. Shunday ekan, bizni davlatimizning asosiy qonuni hisoblangan konstitutsiyamizda berilgan qoidalarga rioya qilgan holatda, ya'ni 64-moddada aytilgan ota-onalar o'z farzandlarini voyaga yetgunga qadar tarbiyalashga va boqishga majburdirlar degan tamoyilga rioya qilsak va keyinchalik bizning farzandlarimizdan bizga yaxshilik qaytadi. Ya'ni ular 66-moddada berilgan qonun qoidalarini bizga qaytarishadi. Kim qaytaradi? Bizning farzandlarimiz qaytaradi. Ya'ni aytilganki, farzandlar mehnatga qobiliyatli bo'lgandan keyin ota-onalari keksayganda, mehnat qobiliyatini yo'qotganlarda ularni hayotiga g'amxo'rlik qilishga majburdirlar deyman. Ko'rmaysizmi? Bu miran qonuni psixologiyada shuni narsani anglatadiki, biz qanchalik farzandlarimizga mehr bersak, ularga to'g'ri tarbiya bersak, keyinchalik bu tarbiya o'zimizga yaxshilik bo'lib qaytar ekan. Zero, azizlar, sizlarni bugungi bayram bilan birinchi galda ota-onalar, ikkinchi galda bizni dono hisoblangan bobojon bo'jonlarimizni, uchinchi galda esa kelgusida ota-ona bo'ladigan yoshlarimizni va to'rtinchi galda shu bayramni sababchilari bo'lgan bizni millatimizni, mamlakatimizni kelajagi bo'lgan shohsondon bolajonlarimizni shu bayram bilan oila markazi nomidan tabriklaymiz. Barchangizga faqat yaxshiliklarni tilab qolamiz. E'tibor uchun rahmat. Ko'pchilik mamlakatlarda 67 yildan buyon 1-iyun yozning ilk kunida xalqaro bolalar kuni nishonlanadi. Bayramning asosiy maqsadi bolalarning baxtli bo'lishlari uchun sharoit yaratish, keng jamoatchilik diqqatini bolalarga, ularning huquqlarini himoya qilishga qaratishdir. Zero, bolalari baxtli bo'lib ulg'aygan yurtning kelajagi porloq bo'ladi. Mutaxassisning bugungi tavsiyalari siz uchun yangilik bo'lmasligi mumkin, lekin doim yodda tutishimiz va amal qilishimiz lozim bo'lgan oddiy qoidalardir. Farzandlarimizga ko'proq e'tibor qarataylik. Onalik akademiyasining keyingi sonlarida ko'rishguncha, xayr.